Qanaqadir do'stlarim biz bismillah deb bo'lmasam ishni boshladik. Iltimos qilamiz videomiz boshidan bir donagina o'z laykingizni bosib, Texnika bozorim kanaliga o'z hissangizni qo'shib qo'ying. Agarda iloji bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qanaqadir do'stlarim Max 135 dan biz ishni boshlaymiz. Max 135 sotiladi. Bunaqa texnika bizga kamdan kam keladi. Qadrdonlar 2002-yilda ishlab chiqarilgan bo'lishiga qaramasdan holati zo'r turibdi. Korobka yangi bo'lgan, Pepsi nasosi yangi, 4 ta baloni yangi qo'yilgan, ishga tayyor holatda. Qiziqqanlarga telefon raqamlari qoldiramiz albatta 33 kodi bilan 646 0083. Qadri baland qadrdonlarim, texnikaning holati zo'r, narxini 260 million so'm deyapti. Akalarimiz albatta kelishtirilgan holda beradi. Aloqaga chiqishingiz mumkin 0083 qisqa telefon raqamlarini qoldirdik. 4 ta baloni ham yangi holatda qo'yilgan. Qadri baland qadrdonlarim, e'tiboringizga yana bitta texnikani ko'rsataman. To'g'riroq bu texnikani tavsiya qilaman, sababi qadrdonlar ma'lumotlarni diqqat bilan eshitinglar. 1988-yil ishlab chiqarilgan Avia Board Teng Gebagiz ruxsati o'zimning nomimda 100 talik bitta baloni bor, 22 qo'yilgan. Xullas 4 ta balon yangi, 2 ta 50% motor, korobka yaxshi holatda, korobka talik, kompressori bor, razdatkasi bor. Xullas qadrdonlar, holati yaxshi holatda turgan texnikamiz. Qiziqqanlarga men Telegram kanalimga chiqazib qo'ydim. Qadrdonlarim, texnika haqida bor ma'lumotni olib Telegram kanalimizga chiqazib qo'yaman. Albatta Telegram kanal manzilini YouTube kanal biosiga qo'yib qo'yaman. Obuna bo'lib kuzatib borsanglar, bundan da sara texnikalarni bizni Telegram kanalimizdan topishingiz mumkin. Biz davom etamiz qadrdonlar. Albatta ma'lumotlarni ko'rib texnika haqida olishingizni tavsiya qilaman. Biz davom etamiz qadrdonlar. Iltimos qilamiz, shu yerga bitta pauza qilamiz, like bosamiz, obuna bo'lamiz va albatta texnikalarni kuzatib borish uchun, videolarni o'tkazib olmaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Kelgusida sara texnikalarni ko'rish uchun. Qadrdonlarim, biz Telegram kanal ochib qo'yganmiz. Telegram kanalda bundan da sara texnikalar bor. Albatta Telegram kanal manzili YouTube kanal biosida turibdi. Xo'p qadrdonlar, Farg'onadan ishga tayyor qora motorda 82 sotiladi. Video ishi ishlaydi, rasxodi yo'q. 91 kodi bilan 673 6898 qisqa telefon raqamlarini qoldirgan akamiz. 6898 shu telefon raqamlariga telefon qilasiz, narxini ham kelishtirib beradi. Qadrdonlarim, qiziqqanlarga biz barcha ma'lumotlarni imkon qadar ko'proq olib, nima deydi, manzillarigacha, nomer, raqam, xullas narx, hammasi bo'ladigan ma'lumotni, qanaqa kerakli ma'lumot bo'lsa, hammasini olib Telegram kanalimizga xullas chiqazib qo'yamiz. Qiziqqanlar o'tib olib ko'rishingiz mumkin. Qadrdonlarim, bu texnika haqida ma'lumot berishdan oldin bir donagina like va obuna tugmasini bosib qo'ying. Belarus 82 bir texnikamiz, albatta so'raganlar uchun izohlarda ko'pchilik Belarus 82 bir texnikadan juda ham ko'p so'rashgan. Xo'p qadrdonlarim, diqqat bilan eshitamiz. 4 ta baloni 100% yangi, korobkalarga kluch tegmagan. Vashim zo'r holatda ishlaydi. Soqqani bosasiz. Narxi 195 million so'm, kami bor. Manzil Jizzax Arnasoyda ekan. Qadrdonlarim, buni motorlariga gap yo'q ekan. Motorlari ham yaxshi holatda. Men ko'proq ma'lumotlarni imkon qadar olaman va Telegram kanalimning oxirgi postlariga joylab qo'yaman. O'tib olib kuzatib borsangiz albatta topasiz. Telefon raqam qoldirib qo'yaman. 94 643 5045 qisqa telefon raqamlarini qoldirdik. Aloqaga chiqsangiz, endi 195 million bilan 195 million emas, albatta kami bor. Kelishtirilgan holda beriladi. Prosta aloqaga chiqib, realniy oluvchilar borib ko'rib, texnikani tekshirib olsangiz bas. Qadrdonlarim, bizda shu gap, biz davom etamiz. Albatta bizni kuzatish uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Albatta bizda Telegram kanallar mavjud. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Qadrdonlarim, narxi 195 million so'm bo'lgan yana bitta texnika bilan tanishtirib o'taman. Albatta bu texnika haqida ma'lumot berishdan oldin o'z fikringizni izohlarda yozib keting. Qanaqa texnikalar qayerdan chiqaraylik? Mana shu yerga bitta pauza qilib yozib ketsangiz, kelgusida nasib inshaalloh ana siz aytgan texnikani albatta chiqaramiz. Buni narxi 195 million, kami bor. Telefon raqamini ham boshida aytib ketaman. 94 643 5045. Manzil Jizzax Arnasoy, 2021-yilda ishlab chiqarilgan Belarus 80X ekan. Xullas hech qayer ochilmagan, balonlari 99.9% yangi holatda turibdi. Qadrdonlarim, korobka deysizmi, zadniy mosizmi, hech qayerga kluch tegmagan. Olasiz u maza qilib minib, shitir soqqani bosib yuradigan texnika. Albatta tavsiya qilaman, bunaqa texnikalar bizga kamdan kam keladi. To'g'ri, ba'zilar
Narxi qimmat uka deb yozish mumkin. Endi aytilgan narxiga emas, albatta kelishtirilgan holda beriladi. Qadrdonlarim, kim nima deydi bilmadim. Biz davom etamiz. Traktor 892 sotiladi. 2023-yilga 2024-yil albatta shaxsiy sariq nomerda hech qayerga klosh tegmagan, 402 soat ishlagan xolos, yangi holatda turibdi. Naqdga sotiladi. Manzil Samarqand, Kattaqo'rg'onda. Kattaqo'rg'onlik akalar bizni albatta ko'proq kuzatishadi. Izohlarda omad so'zini yozib keting, samarqandlik akalarimiz. Xo'p, narxini 350 million so'm deyotgan ekan akamiz. Telefon raqami 90 kod bilan 224 26 40. Qadrdonlarim, texnika haqida ma'lumot, batafsil ma'lumot Telegram kanalimizda mana bu ekran yuziga yozib ketdik. 2023-24 texnikamiz, motor deysizmi, korobka deysizmi, zahnimoz deysizmi, hamma yeri so'z holatda. Endi 2024 bo'lgan natiga 402 soat ishlagan xolos. Qadrdonlarim, balonlari 4 ta baloni ham 100% holatda yangi turibdi. Tavsiya qilaman, albatta aloqaga chiqsanglar kelishtirib beradi. Hozirda narxi 350 million so'm. Va albatta zil 130 dan ham ko'rsatib o'tib ketaman e'tiboringizga. Zil 130 sotiladi. Yili 1990-yilda ishlab chiqarilgan, yoqilg'isi gaz holati yaxshi holatda. Rama butun, blok butun, motor noldan remont qilingan. Umuman kamchiligi yo'q. Qolgan ma'lumotlarni telefonda gaplashamiz albatta. Narxini realniy oluvchilar atiga $7,700 deyamiz, albatta kelishtirib beramiz. Manzil Farg'ona, Rishtonda. Farg'onalik akalar bormisizlar? Farg'ona, Jizzax. Albatta videoga like bosib qo'ying. Samarqand. Qadrdonlar, xullas 91 kod bilan 696 94 63 qisqa telefon raqamlarini qoldirdik. Izohlarda o'z fikringizni qoldirasiz. Texnika 7700 ga arziydimi albatta, lekin holati yaxshi holatda deb akamiz qoldirgan. Motor, korobka, balonlari yaxshi holatda yurib turgan texnika deb qoldirgan. Albatta biz davom etamiz. Bizni kuzatishda siz ham davom eting. E'tiboringizga sara texnikalarni ko'rsatish uchun oshiqamiz. Qadrdonlar, Volvo brendiga tegishli albatta ekskavator zo'ridan ko'rsataman. Srochniy sotiladi. Holati idealniy holatda turibdi. Yaqinda Koreyadan kelgan. O'zbekistonda umuman ishlamagan, ishlagan soati 9300. Qaranglar qadrdonlar, buni bu ekskavatorimizni holati ideal. O'zbekistonga kelgani berib 9500 ishlagan ekan. Qiziqqanlar bo'lsa telefonda gaplashamiz deb telefon raqamida 93 165 72 71 qisqa telefon raqamini qoldirgan. Narxini akamiz $80,000 deyapti ekan. Albatta qadrdonlar, $80,000 ham uncha kam pul emas. Lekin izohlarda ko'pchilik akalarimiz mayli qimmat bo'lsa ham sarasini ko'rsatgin ukam deb yozgani uchun ekskavator sarasini ko'rsyapman. Endi ko'pchilik akalarimiz narxiga e'tibor bermaydi. Sababi texnika soz bo'lsa bo'ldi. Shunaqa fikrlayman men. Endi kimdir nimadir deyish mumkin. Shunchaki izohlarda negativ yozgandan ko'ra yozib ketinglarchi. Narxi muhimmi yoki texnikani holati? Albatta yozib ketasiz degan umiddaman. Qadrdonlarim, Xmek brendiga tegishli 30 ga 25 ham ekskavator ham pakurchik bo'lgan texnikamiz bu sotuvda hozirda. Holat yaxshi holatda yurib turgan texnika. Balonlari ham 50-60% yaxshi holatda, olasiz maza qilmaydigan texnika. Xmek 30 ga 25 ekan, holati zo'r. Narxini boshida aytib o'tib ketaman qadrdonlarim. Narxini akamiz realniy oluvchilarga 179 million so'm deb baholayotgan ekan. Motor zo'r, korobka zo'r, moslar hali ochilmagan. Narxi doimgidek uzr do'stlar, birozgina adashdim. Boya yuqorida aytganimdek demoqchi edim. Xullas 179 million so'm deb akamiz baholayapti ekan. 99 kod bilan 260 51 qisqa telefon raqamlarini qoldirgan. Texnika bozorim doimgidek sizlarning e'tiboringizga albatta sara texnikalarni arzonlardan ko'rsatishga harakat qiladi. Agarda sizga videomiz yoqayotgan bo'lsa, izohlarda omad ukam kelgusi videoda mana bunaqa texnika chiqargin deb yozib ketsanglar, juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Albatta siz qidirayotgan texnikani kelgusi videoda chiqargan bo'lardim. Qadrdonlarim, izohlarda akalarimiz uka meni traktorlardan ham chiqar deb yozganiga 2017-yilda ishlab chiqarilgan Bartavoyli 2 Porsheli 304 texnikamizni ko'rsatib o'taman. Narxini $4 deb adashmovchilik bo'lib qo'yyormiz hozir ekran yuziga. Albatta $4 emas, $4,000 bo'lsa kerak. Aniq narxini men Telegram kanalimga chiqazib qo'yaman. Birozgina adashmovchilik bo'lib shu yerda. Xullas do'stlar, kami bor. Telefon raqami 97 590 77 01 qisqa telefon raqamlariga telefon qilib aniq narxini bilib olsanglar bo'ladi. Akamiz ismlari ixtiyor ekan. Manzil Namanganda ekan, Sadaqat Pungon. Xullas Namanganda ekan. Qadrdonlarim, iltimos qilamiz, videomiz oxirlab boryapti. Shuni sizdan so'raymizki, bizning kanalimiz rivoji uchun shunchaki bir donagina o'z laykingizni bosib qo'ying. Agarda bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ying.
Izohlarda omad uka degan so'zni yozib, kelgusi videoda qanaqa texnikalar chiqaraylik yozib ketinglar. Hammaga omad qadrdonlarim.